Doim ana endi blitz savollarga o'tamiz. Kim uyquchi? O'zimiz ham ko'rsataylik. Ikkalamiz. Kim yig'loqi? Kim avval kechirim so'raydi? Man. Asal. Kim qizg'anchiq? Man. Azim. Kimni qo'li shirin? Mana. Asal. Kim tez arazlaydi? Azim. Kontentlarda kim rejissyor? Opam rejissyor, montaj, olish ishlarini man bajaraman. Aha. Kim ko'p pul ishlatadi? Ikkalamiz. ham. Kim doim kech qoladi? Man. Kim ko'proq uyda gap eshitadi? Mandoriya. Shunaqa, ha, ko'chada ko'proq bo'ladi, o'shaning uchun bu ko'proq eshitadi. Qachon kelasan, tezroq kel uyga. Kim dadasini arzandasi? Dadasini qizi, oyisini qizi. Kim oyisini qizi siz? Aha. Kim ko'p pul topadi? Opa. Opa. Hop. Kimni xarakteri quvnoqroq? Opami? O, kim romantik, kim realist? Romantik, realist. Aha. Kim shartta opasini yoki singlisini kiyimlarini kiyib ketadi? Azim ko'proq.